Ostonamdan taralgan yo'llar eslatadi quyosh nurini. Uzoq uzoqlarga ketib, uzayib, uzaytadi mening umrimni. Yurganlarni daryo deydilar. Daryo cheksiz umr ertagi. Bir kun uyda o'ltirib qolsam, hayot go'yo chetlab o'tadi. Ko'rganing seniki der edi bobom. Ellarni, dillarni kerak ko'rishim. Ochilmagan qo'riq, noma'lum yulduz, bari-bari mening ulushim. Ijod dardi, yo'l azobidir. Mayli, bo'lsin tumanlar quyuq, ruhim bilan yo'lda ekanman. Umrimning ham nihoyasi yo'q.